Hammaga xayrli kun, asallarim, mani pompaloq jonkalarim. Agar marafonda qatnashib, 20 kunni ichida har bir tashlagan kiloyingizga 1 million so'mdan pul mukofotini olmoqchi bo'lsangiz, unda shoshiling, joylarimiz chegaralangan va vaqtimiz ozgina qoldi. Agar sizni marafonda qatnashib, mahsulotni xarid qilishga imkoniyatingiz bo'lmaydigan bo'lsa, ishoning, Uzum nasiya orqali limitingiz bilan bemalol muddatli to'lov bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatidan foydalanib olishingiz mumkin bo'ladi. Зато marafonda qatnashib, 20 kun ichida eng katta vaznni tashlab, pul yutug'ini mukofotini qo'lga kiritsangiz, bittada Uzum nasiyani yopib yuborishingiz ham mumkin. Hammaga xayrli kun, asallarim, mani pompaloq jonkalarim. Agar marafonda qatnashib, 20 kunni ichida har bir tashlagan kiloyingizga 1 million so'mdan pul mukofotini olmoqchi bo'lsangiz, unda shoshiling, joylarimiz chegaralangan va vaqtimiz ozgina qoldi. Agar sizni marafonda qatnashib, mahsulotni xarid qilishga imkoniyatingiz bo'lmaydigan bo'lsa, ishoning, Uzum nasiya orqali limitingiz bilan bemalol muddatli to'lov bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatidan foydalanib olishingiz mumkin bo'ladi. Зато marafonda qatnashib, 20 kun ichida eng katta vaznni tashlab, pul yutug'ini mukofotini qo'lga kiritsangiz, bittada Uzum nasiyani yopib yuborishingiz ham mumkin.